Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Tutorial Plus. Bugungi videoda darsimiz Kintur kutubxonasining radio button hamda check button operatorlari. Demak, biz video darsni boshlaymiz. Demak, birinchi bitta label e'lon qilib olamiz, ya'ni yaratib olamiz. Va labelning text xossasiga kiritilmadi deb nomlaymiz. Joylashtiraman. Labelni keling keyword xossasi orqali uni birinchi, demak nolinchi va kolumn orqali nolinchiga qo'yamiz. Endi bitta button yaratib olamiz, button deb nomlangan va uni ham text xossasiga keling ok nomlaymiz va comment xossasiga bosildi nomli funksiyani tenglashtiraman. Demak, mana bu yerdan birinchi funksiya yaratib olamiz. Mana funksiya e'lon qildim, endi buttonni joylashtirishim kerak. Dasturning qayergadir buni create xossasi orqali row 0 va column 1. Endi birinchi bo'limiz radio button haqida o'rganamiz. Radio button avval o'zgaruvchi kerak. Belgi nomini o'zgaruvchi kiritaman va uni int var, ya'ni faqat int turdagi bo'lsin deyapman. Ya'ni belgining tipi faqat int turida bo'lsin, ya'ni butun qiymatlarni qabul qilsin deb o'zgaruvchi kiritayapman. Demak, bu radio button uchun kerak bo'ladi. Demak, birinchi radio buttonimizni yaratamiz. Keyin nomini radio button 1 deb nomlayman va radio buttonni yaratamiz. Demak, bu ham text xossasi mavjud. Text xossasiga keyin musiqa deb nomlayman va uning var xossasi ham mavjud. Var xossasiga tepadagi belgi nomli o'zgaruvchini kiritaman. Demak, endi uning value xossasi ham mavjud. Value 1. Demak, radio button 1ni keyin birdan joylashtirib ketamiz. Script orqali row 1 hamda kolumn 1 deb nomlayman va ikkinchi radio buttonimizni ham yaratamiz. Uning text xossasiga video deb nom beraman va varga aynan ana shu belgini kiritaman unga ham. Demak, buni ham value xossasiga keyin endi ikkinchi radio button bo'lganchi bunga ham 2 qo'ydim. Radio button 2 ni endi script xossasi orqali dasturning qayergadir keling hash row 2 hamda kolumndan birda tursin. Demak, endi funksiya if deymiz, agar a belgi mana shu belgidan endi olamiz va uni tenglashtiramiz birga va uning konfigura xossasi orqali uning tekstini o'zgartiramiz. Kiritilmadi bo'lgandan so'ng endi kiritildi deb nomlaymiz. Endi tekshirib ko'ramiz dasturimizni. Demak, mana bular check button deb nomlanadi. Endi demak, check buttonning belgi mana shu biz buning ustiga bosganimizda 0 yoki 1 qiymat oladi check buttonlar.
buning ustiga bosganimizda bir qiymatni belgiga o'zlashtiradi. Ya'ni belgining qiymati 1 ga teng bo'ladi. Mana shuning uchun mana bu yerdan o'sha 1 ni oldim. 1 qiymatini oldim va 1 ga teng bo'lsa, agar mana shu bosilsa, mana kiritilmadi, buttonni bossam kiritildi bo'lib chiqadi. Chunki mana uning qiymati 1 ga teng edi mana bu yerda. Check button text musiqa, mana musiqa belgi var. Mana shu 1 ni varga o'zgartirsin. Mana input tag varga o'zlashtirsin. Value 1. Endi mana value 1 nima uchun kerak? Qarang. Chunki mana buni ham 1 deyman. Yo'g'iz ko'raman. Endi mana bossam 2 ham bosilyapti. Chunki 2 ni ham value qiymati 1 ga teng. Mana shuning uchun uni 2 qilinadi. Demak bu tushunarli bo'ldi degani bitaman. Endi check buttonga o'tamiz. Check button ham xuddi shunday yaratiladi. Check buttonning text xossasi mavjud va unga siz 18 yoshga to'lganmisiz. Va uning ham var degan var degan xossasi mavjud. Ana shu varga keling endi yangi o'zgaruvchi xossa qilamiz. Belgi emas, endi belgi 2 edi nomlayman va uni ham int varga tenglashtiraman. Varga endi mana bu yerga belgi ni tenglashtiraman va check buttonni o'rnataman dasturning qayergadir grid xossas orqali row metod orqali. Demak row 3 da column 1 da deymiz. Demak mana bunga sal o'zgartirish kiritamiz. Ya'ni qanday end deymiz. Belgi 2 dan bir qiymatni olamiz va u ham 1 ga teng bo'lsa labelni o'zgartiramiz. Shunday ko'ramiz. Demak, siz 18 yosh to'lganmisiz? Ha. Va musiqa tinglamoqchiman. Mana kiritildi. Agar mana bunday bo'lsa, mana o'zgarmaydi. Chunki biz mana bu yerda va o'zgartirish bilan kiritdi. Ya'ni bu ham 1 ga, bu ham 1 ga teng bo'lsa, 1 ni 1 ga ko'paytirganimizda 1 qiymatni beradi. Demak, bu rost degani. Rost bo'lsa, mana buni bajarish kerak. Demak, bu ham tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Va biz yangi yildan so'ng yangi rejalarimizni amalga oshirish vaqtida ana shu kunlardan dasturlar yaratib yaxshiroq tushunishga harakat qilamiz. Demak, sizlar bilan Tutorials UZ jamoasi va bugungi video darsimiz Check Button va Radio Button operatorlar edi. Xayr, sog'.